Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli yurtdoshlarimiz. Tabriklarimiz davom etyapti. Ayni paytda Ishtixon tumani Arziqul qishlog'iga tashrif buyurdik. Rustam otamiz tabriklaymiz barcha farzandlar, nabirajonlar nomidan, musofir yurtlardan, yostin kuyovlari hamda qizaloqlari Orastaxon nomlaridan tabrik uyushtiramiz. Albatta sog'inchli salomlarini, go'zal hadiyalarni yetkazib qo'yamiz. Azizlar, ota-onalarimizni xursand qilish har bir farzandga nasib etsin, marhamat. Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli xonimlar va janoblar, mana shunday go'zal qovshog'iga yig'ilgan go'zal mehmonlarimiz. Azizlar, bugun yaqinlar tabrigi agentligiga xonadonlarimizga tashrif buyurishimizning asl maqsadi oralarda shaxsiy bayramlarni nishonlayotgan albatta davlatimiz, otajonimiz Rustam otamizni tabriklash uchun tashrif buyurdi. Imkon bo'lsa o'zlarini tug'ildiroq qarsagilar bilan birgalikda davra markazidan taklif etamiz. Qarsagilar bilan. Assalomu alaykum. Rustam tog'a, Ranona tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklaymiz. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Avvalo ijodiy guruhimiz yaqinlar tabrigi agentligini barcha yigit-qizlar nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Farzandlaringizning baxtini, kamolini ko'ring, rohatini ko'rib yuringlar. Albatta musofir yurtlardan qizaloqiz orasida hamda kuyoviz Niyozdinbek albatta o'zlarini sog'inchli salomlarini jo'natganlar. Bugun akajonimda farzandlarini Salohiddinjonni aqiqa to'ylarini qilyaptilar. Padarim buzurg'uvorlarimizni bugun tug'ilgan kunlarini nishonlayaptilar, shaxsiy bayramlarini. Albatta vaqtimizga otamiz, onamiz sog' bo'lsinlar. Otam, onam duo qilib turibdilar. Biz farzandlar hammamiz hayotda o'z o'rnimizni topib, komil inson bo'lib, baxtli insonlar qatorida yuribmiz. Barchasiga sababchi bo'lgan insonlar dadajonim, ayjonim. Agar yoshlik davrlarimizni bir eslaydigan bo'lsak, dadam, ayam tinimsiz mehnatda bo'ldilar. Shu farzandlar, farzandlar, farzandlar deb yashadilar. Mehnat qildilar, endi rohatimizni ko'rsinlar, farog'atimizni ko'rsinlar. To'rtta farzandni bekam ko'z tarbiya qildilar. Bizni bu yorug' olamga, dunyoga kelishimizga sababchi bo'lgan insonlar. Farzandlarimiz bizdan da ko'ra farovonroq, yaxshiroq hayotda yashasin deya urindilar. Tinimsiz mehnatda bo'ldilar. Hayotlari davomida xato qildik, gunohlar qildik, qattiqroq gapirib yubordik. Agar xatolar qilgan bo'lsak, ko'ngillarga ozor bergan bo'lsak, ranjitib qo'ygan bo'lsak, dadajonimiz, ayjonimiz bizni kechirsinlar. Biz dadajonimizni, ayjonimizni yaxshi ko'ramiz. Bu so'zlarni necha yillar davomida aytishimiz kerak bo'lgan so'zlar. Axir biz farzandlar uchun tinimsiz mehnatda yashadilar. Kimdir rohatimizni, farog'atimizni ko'rib, davron surib, to'ylarimizda boshqosh bo'lsinlar, duo qilib charchamasinlar, rohatimizni ko'rsinlar. Ilohim, Alloh kuch-quvvat bersin, davlat bersin, barchamiz bir bo'lib otamni, onamni makka tillohlarga jo'natib, hoji ota, hoji ona bo'lgan kunlarni ko'rishlik eng oliy baxtimiz. Musofir yurtlarda ko'rkam shaharlarni, to'kin dasturxonlarni ko'ramiz, lekin insonni sog'inch azobi qiynar ekandirlar. Xonadonimizga tashrif buyurgan barcha mehmonlarimizga bizni sog'inchli salomimizni yetkazib qo'ying. Ammalarimiz, xolajonlarimiz, aka-uka opa-singillarimiz tashrif buyurgan hammalarga bizni sog'inchli salomimizni yetkazib qo'ying. Umrlari uzoq bo'lsin.
Akajonimni farzandlari ham uzoq umr ko'rsin. Salohiddin jonam sog salomat bo'lib, dadajonisi, ayjonisi, bobojonisi, buvijonisi nimaki orzu havaslar qilgan bo'lsalar, yurtimizga kerak bo'ladigan ishonchli kadrlardan, zabardast o'g'lonlardan bo'lib voyaga yetsin dedilar. Albatta, bugun dadajonimga, padarim buzurkvorimga tug'ilgan kunlarga deya yaratgan egamni musulmonlarga jo'natgan bebaho sovg'alardan biri Qur'oni Karim kitoblar, tasbihlar, joy namozlar hamda onajonimga dunyodagi eng chiroyli guldastalarni hadya etaman dedilar. Chiroyli qarshi kelinglar sadoqa. Ayyomlariz muborak bo'lsin, xonadonlaringizdan yaxshi kunlar tark etmasin. Albatta, musofir yurtda yurgan farzandlaringiz, kuyovingiz bilan gaplashganimizda dunyodagi eng mehrli, eng oqibatli insonlar bo'lsa kerak bizning dadajonimiz, ayjonimiz. Tinimsiz mehnatda bo'ldilar. Oilada dadajonim o'zi katta kenja farzand. Ammajonlarimga ham bosh bo'lganlar, ota o'rnida ota bo'lganlar, ona o'rnida ona bo'lib tinimsiz mehnatda bo'lganlar, biror marta obro' mansabga mol dunyoga uringanlarni ko'rganim yo'q. Hayotda xokisor, beozor inson dadajonimni juda ham yaxshi ko'raman. Hali ammajonlarimga so'z bersangiz, o'zlari hayotlari davomida otamni qanchalar mehnat qilganliklarini o'zlari ta'riflab beradilar dedilar. Bugun barcha opajonlarim, singiljonlarim, akajonlarim, yangajonlarim nomidan ham tabriklab qo'ying dedilar. Rayhon opam nomidan, Sirojiddin akam nomidan, qolaversa Odina singlim nomidan dedilar. Barcha kelinlar, kuyovlar nomidan, nabirajonlar nomidan dadajonim, ayjonim xursand bo'lsinlar dedilar. Albatta, baxtimizga sog' omon bo'lib dunyo turguncha tursinlar va ushbu she'rni bizani nomimizdan o'qib bering dedilar. Marhamat, qabul qilib olasiz. Dardni dard deb bilmagan otam. Qaddi sira sinmagan otam, farzandlari iqboli uchun mehnat qilib tinmagan otam. Yoydan qo'li chiqmagan gohi, bo'zlab sira aytilmas oxi, so'zlarimga xudo guvohi, mehnat qilib tinmagan otam. Bolam, chaqam, qizlarim degan, ortda qolar izlarim degan, umrim tilab duolar qilgan, mehnat qilib tinmagan otam. Ayb ish qilib qilmasgar xato, nuqsonlarim bilmas muammo, yarim tunda uxlamas hatto, mehnat qilib tinmagan otam. Yuzi nurli ajinlar serob, har ajiniga asli biz sabab, biror marta bir marta to'xtab, mehnat qilib tinmagan otam. Ko'ngli toza, sochlarida oq, ba'zan ko'ngli qayg'udan yiroq, qish tinsa ham dunyoda biroq, mehnat qilib tinmagan otam. Bugun neki obro' mansab, mol dunyo topgan bo'lsak, hayotda izzat topgan bo'lsak, hurmat topgan bo'lsak, barchasi otamni, onamni qilgan mehnatlarini ortidan. Bugun ularni soyasi ila biz hayotda obro' topganmiz. Dadajonimga, ayjonimizga yaxshilik yo'lida qancha xizmat qilsak, boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilsak ham kamlik qiladi. Og'izlarcha chaynab turgan halol luqmani bolamga deb ilingan. Yoshlik chog'larimizdan o'g'lim jo'rasidan kam bo'lmasin,
Kızlarım dugonasidan kam bo'lmasin. Axir nima uchun yashayapmiz deya biz kiymasak ham yangi liboslarni farzandlarim kiysin. Biz yemasak ham sara taomlarni farzandlarim yesin deya urindilar, harakat qildilar. Endi dunyo chaqbalaga aylanib kelyapti. Hayot tashvishlarida musofir yurtlarda yuribman. Qani edi, imkon bo'lsa otamning yonlariga borsam-da bir bag'rimga bosib, dadajon, ayjon sizlarni yaxshi ko'raman deya shu so'zlarni o'z tillarim bilan aytsam. Lekin ro'zg'or bola chaqa deb hayot tashvishlarida musofir yurtlarda yuribmiz. Dadajonimga, ayjonimga sog'inchli salomlarimni yetkazib qo'ying. Men ularni yaxshi ko'raman dedilar. Bitta qarsa ich olib qo'yamiz, tanijonlari sog' bo'lsin. Albatta bugun barcha qora ko'zlar, farzandlaringiz, nabirajonlar siz yig'ilishdan maqsad qolaversa musofir yurtda yurgan farzandlaringiz bitta maqsadda yuribdiki, otamdan, onamdan har ikkilarining rizoligini birdek olish deya. Ularga aytmoqchi bo'lgan niyatlaringiz bo'lsa, marhamat, bemalol aytib olasiz. Kadr ortida ular sizlarni ko'rib turibdilar, avvalda ovozlaringizni eshitib turibdilar. Mana ikkita bo'g'jonim bor dedilar, Farog'at onam bilan Kimyo onam dedilar. Sherdilarmi? Onajonlar, tanijonlar sog' bo'lsin. Sizlarga ham bayram muborak bo'lsin. Nabira, abira to'ylar muborak bo'lsin. Baxtimizga sog' bo'linglar, dunyo turguncha turinglar. Ilohim, Allasiga alishmasman dunyoni. Ming bitta duodan afzal har so'zi devona qilurman dardman daryoni. Bir tomchi yosh ila namlansa ko'zi, terib qo'ysin barcha shoir deganni she'rlarning baland tog'ning tog'iga. 100 mingta majnun ham nima bo'libdi, arzimas arzimas sochining bitta oqiga. Shirk emas, kechirsin xudoyim o'zi, men faqat onamni tavof qilaman. Boshidan o'girib ichgan suvimni 100 mingta zamzamdan afzal bilaman. Bilsam, bilsam o'zi tirik ma'budki onam. Aslida mehrdan bunyod bo'libmiz. Nurdayin pok, oppoq Ka'baki onam. Biz esa oq Ka'bani izlab yuribmiz. Rost gap, rost gap, dunyoni o'tolib ketar. Onamni sog'inib yig'lasam agar, bizdayin insonlar bir tinga qimmat. Onasin duosin olmasaga, otasini onasini yaxshi ko'rganlar bitta qarsa ich olib qo'yamiz, tanijonlari sog' bo'lsin. Endi birgalikda farzandlaringizga, nabiralaringizga atalgan tabrik so'zlaringizni birgalikda tinglaymiz, marhamat. Onajon boshlayverasiz, marhamat. Assalomu alaykum. Ana shu yerda o'tirgan hamma mehmonlarimiz, hammalaringiz xush kelibsizlar. Mana bugun Rustamni nevarasi qilgan haqiqat to'ylarini Alloh ijobat qilsin. Mana o'zi ham tug'ilgan kuni ekan. Tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Iloyi yuzlaya kirib yur. Nevara, chevara, kelin, nevarani ardog'ida bo'lib yur. Iloyi mana orasida niyat qildi. Mana shunday musofir yurtlarda orasida. Mana shu musofir yurtlarda kuyov bilan ikkovlari shunday dadayini tabriklayman deb qilsan, Alloh senga chiroyli farzandlar bersin birinchidan. Ikkinchidan xush kaning bilan qo'sha qari. Shahladan nimalar deb ishlab kelgan bo'lsang, sen ham dadangday, meniday uvali juvali bo'l, baxtli bo'l, nevara chevarali bo'l. Allohim senga ham shunday oqila qizlar bersin, yaxshi yigitlar bersin iloyi. Nima niyat qilgan bo'lsang, niyatingga yetkiz. Biz ham Allohdan so'raymiz shu orasidagi Allohim farzand bersin, o'g'il bo'lsa ham qiz bo'lsa ham farzandli bo'lsin. Iloyi yuzimiz yorug' bo'lsin, tilimiz uzun bo'lsin. Kuyov bilan qo'sha qari. Dadangni mana shunday qilib izzat qilib qilsan, ming marta ming marta Xudoga shukr qilamiz. Ey katta katta rahmatlar aytamiz senga. Sen ham dadang ana shunday nevara chevaralarni ardog'ida bo'lib yur. Katta rahmat. Shahdaklan hammasiga salom ayt. Mana dadang bilan ikkovimiz duo qilib o'tiribmiz. Senga ham oqila qizlar, yaxshi yigitlar bersin. Allohdan so'rab turibmiz. Sog' bo'l, salomat. Salohiddin jonim ham katta yigit bo'lsin iloyi.
Loya katta otasi katinalariga xizmatkor bo'lsin. Odam bu o'qimishli bo'lmasa ham odam bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Sirojam qo'shgan bilan qo'sha qarasin, yana aksin, yana ko'rsin. Doimo to'yxona bo'lsin shu joy o'ylarda to'ylar yaxshi kelay. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, mezbonjonlar, ovsinlar, hammalar, kelinlar, hammalarga katta rahmat. Mana shu bugun bizning xonadonimizga kelganingiz uchun. Mana shu xo'jayinni tabriklab, mana nabiramizni haqiqat to'ylari edi. Ularning sunnat to'ylari, katta to'ylari ko'rishga nasib etsin bizlarga ham. Doimo sog'-salomat bo'lsin. Mana shu xo'jayinni ham doimo sog'-salomat bo'lib shu bosh bo'lsin farzandlarimizga har doim. Yüzlerge kesin. Sükseye meleğe. Hamdolarda katta rahmet sizlerge, katta rahmet kegezler için. Ben şu orası kızım doyama, yaş gözümüne koşa kal birsin. Oğul kızlarını alayım. Allah'ım onlarga farzandlar birsin. Oğul mu kız mı Allah'ım. Yüzlerini yarat kısın, aşı yurtlarda yürüptü. Daima sağ salamat mısın? Allah'tan şunlara sağlık dileyim ben. Nasıl nebirlerim gelip hem vazge sağlık dileyim ben. Daima yaş günlerine tuğlara ki güneyizler. Hep de rahmet sizlere. Rana kola, insan oğuzu 40 yaş geçe soksa malol kelerken, 40 yaşta 50 yaş geçe soksa organı kolarkensin. Ki 50 yaştaki eğer erkek kişi durmuş orta az soksa mahta o kaynar giderken ne bu? Yaşı var o da soku dursunlar elbette. Siz yaşı mısın dediler de. Bir de kaçta hiç yol koyamış tane canlarıyla. Sağ olmasın. Yaşı kullar çok olmasın. Yeni bir gelikte bugün şahsi bayramlarını söylüyorken devletimiz otamızın uzlardan niyetlerini işlemiz merhamet. Ben de söyledim. Sizlerden hamilelerinizi, hanımlarınızı, toylar aşkına kur bulsun. Hamilelerinizi, toylar aşkına kur bulsun. Sağ olasın, selamat bulasın. Nabattaki sağolarımızı kabul kualasın. Elbette nabattaki sağolarımız Salahuddin Bekke bularkenler. Amacanlar namıdan en çiroyli sağolamanı ciyanım geldiler. Hani Salahuddin? Tavşır kuyamız. En çiroyli sağolar, sağolar. Koyamız Marseylerle. Katli gitmesi. Navbatdagi sovg'amizni qabul qilasizlar. Rustam Tog'a tug'ilgan kunlaringizga deya farzandlaringiz niyat qilganlar tug'ilgan kun shirinliklari. Marhamat qilamiz afsonaviy tortlarni chiroyli guldiras qarsa kela bilan birgalikda topshirib qo'yamiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Chiroyli qarsa kela sadosini topshirib qo'yamiz tug'ilgan kun tortlarini. Bayramingiz muborak bo'lsin. Topshirib qo'ying. Yoxum yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Hamma xursand, hamma shod, hammani davra raqslariga taklif beramiz. Xonadonga xursandchilik ulashamiz. Bizdan zo'q qo'shmang. Bayram bayram diyoruz. Bakalım. Çetin tarafı mı? Bakalım.
Thank you.
şu. Çetten kanat durmayın, sabahdan geliyorum. Yolcağla bakalım, hep oramız. Tu bir man hale bir gel bir gel bahar mı bana?
hamda sirli sinoatlarga boy o'ynay jo'hur muxlislari. Yana bir baxtli xonadonni xursandchilikka xursandchilik qo'shdik. Musofir yurtda yurgan vatandoshlarimizni sog'inchli salomlarini otajonlariga, onajonlariga, buvijonlariga yetkazib qo'ydik. Rustam tog'a, qo'shganingiz bilan qo'shaqaring. Onajoningiz huzur halovatingizni ko'rsinlar. Xonadoningizdan baxt, omad, quvonch hech qachon tark etmasin. Farzandlaringizni baxtli kamolini, baxtli iqbolini ko'rib, niyat qilganlaridek hoja ota, hoja ona bo'laveringlar. Qo'shganlaringiz bilan qo'shaqaringlar. Xonadonlaringizdan baxt tark etmasin. Xonadonlaringizda bo'lgan xursandchilik ayyomlarini ijtimoiy tarmoqlardan, internetda yaqinlar tabrik yozsalar chiqadi. YouTube, Instagram, Telegram, Facebook kanallarida obuna bo'lasizlar va kun ertaga to'liq variantdagi video roligini ko'rishingiz mumkin. Bezovta qilgan bo'lsam, ming bor uzr. Hamisha yaxshi kunlarda uchrashguncha sog' bo'lasizlar, bayramlarni yaxshi o'tkazinglar, omon bo'linglar.